assalomu alaykum aziz sharq qo'lyozmalari ko'rsatuvining aziz muxlislari bugungi sizlar bilan qadimiy qo'lyozma manbalaridan biri bo'lmish dunyo olamida ya'ni islom olamida judayam bir mashhur bo'lgan asarlardan biri muhammad ibn jazariy rahmatullohi alayhini kitoblaridan biri al hisnul hasin min, min kalami saidil mursalin deb nomlangan kitobni sharhlab e, beramiz avvalambor bu kitob haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak e, bu kitobni e, bizgacha yetib kelish bosqichida asosan ma'lum bir bosqichlar haqida to'xtalib o'tishimiz kerak asarni o'zi yozilish bosqichi bu o'n yettinchi asrga to'g'ri keladi e, va bu asar nastaliq xatida yozilgan bo'lib Uh, ushbu asarda ikkita qo'lyozma uh, ya'ni o'rin olgan birinchisi imom jazariyni al hisnul hasin nomli kitoblari bo'lsa ikkinchisi shamoil muhammadiya imom termiziyni shamoil muhammadiya asarlari o'rin olgan va bizda asosiy uh, bu kitobdan nashr qilingan uh, tayyorlangan nashri zamonaviy nashr bu uh, al hisnul hasinni kitobi hisoblanadi kitob haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak muhtaram yurtboshimizni tashabbuslari bilan o'zbekistondagi islom sivilizatsiya markazi tashkil qilindi va uni fondi xalqimiz tomonidan taqdim qilinayotgan asarlar bilan boyitilib borilmoqda va shu bilan birgalikda mana shu asarlarni jamlash va uni to'plash va uni fondda yig'ish barobarida yana bir dolzarb bir masala ham qo'yilganki bu asarlarni nafaqat jamlash balki bu asarlarni xalqimizga ham sodda tilda ya'ni xalqchil tilda yetkazib berish ham muhim bir vazifalardan qilib belgilangan va mana shu qaror ijrosini ta'minlash doirasida markazimiz qoshida ijodiy guruh shakllantirilgan va ijodiy guruh vakillari arab fors hamda eski o'zbek yozuvidagi qo'lyozma va toshbosma asarlarni tarjima qilish va ularni zamonaviy nashr holatiga keltirish bilan shug'ullanishadi kitobni o'ziga to'xtalib o'tadigan bo'lsak kitobni o'zi e, muhammad ibn jazariy rahmatullohi alayhni qo'lyozmalari e, ya'ni asarlaridan biri hisoblanadi alloma haqida biroz to'xtalib o'tadigan bo'lsak alloma islom olamida juda ham bir mashhur olimlardan biri sifatida e'tirof qilinganlar allomani tug'ilib o'sgan joylari bir, bir ming uch yuz elliginchi yilda e, damashq shahrida dunyoga kelganlar va damashq shahri bizga ma'lumki islom e, ilmlari islom ilm shaharlaridan biri sifatida qaralingan va o'z davrida juda ham bir katta olimlar chiqqan bir joy hisoblanadi va shu bilan birgalikda imom jazariy rahmatullohi alayhi ham dastlabki ta'lim bosqichlarini shu shaharda olganlar va hamda zamonalarning eng katta katta olimlaridan ta'lim olganlar va mana shu ta'lim olgan olimlardan e, ibni kasir rahmatullohi alayhi va u zotdan boshqa kishilardan ham ko'plab ilmlar borasida ta'lim olganlar va mana shu ta'lim olishlari doirasida juda ham islom ilmlariga doir dastlabki ilmlarni juda ham tezda egallab va o'zlari bu ilm borasida juda ham bir katta bir mutaxassis olimga aylanganlar hamda mana shu damashq shahrida dorul qur'onil karim nomli bir madrasa tashkil qilib va bu yerdagi tolibiy ilmlarga o'sha qur'on ilmlari e, tajvid ilmi va qiroat ilmiga doir ilmlardan dars berib kelganlar imom jazariy rahmatullohi alayh dunyo bo'ylab ilm yo'lida juda judayam ko'plab safarlarni amalga oshirganlar xususan misr diyorida juda ko'plab katta olimlardan qiroat ilmiga doir ilmlarni egallaganlar va undan tashqari hijoz diyoriga ham judayam ko'p bora safar qilganlar va mana shu oxirgi safarlari asnosida hijoz o'lkasiga o'sha davrdagi bu'rsa shahridan mehmonlar va ba'zi bir hojilar kelishadi va imom jazariy rahmatullohi alayhi bilan haj safarida haj ziyoratda ko'rishib qolishadi va ular aytishadiki agar imkon bo'lsa bizni shahrimizga ham borsangiz ya'ni antokiya shaharlariga borsangiz u yerda ham tolibiy ilmlar bor ular faqatgina ilm olish yo'lida boshqa shaharlarga borisha olmaydi ya'ni moddiy jihatlari birozgina yetmaganligi sababli ular safar ilm yo'liga safar qilisha olmaydi deganlarda imom jazariy rahmatullohi alayh aytadilarki unda o'sha tolibiy ilmlarni oldiga men o'zim boraman deb o'sha hijoz orqali misr diyoriga misr diyor qohira shahriga boradilar va qohira shahri orqali iskandariya shahri iskandariya shahridan so'ng antokiya shahriga boradilar va u yerda ta'lim berishlikni davom ettiradilar va bu orada bursa shahrida boyazid ibn usmon podshoh hisoblanadi ya'ni usmoniy podshohlardan biri hisoblanadi bu paytda o'sha boyazid imom jazariy rahmatullohi alayhini e, kelganlarni antokiya shahriga kelganlarini eshitib u kishiga alohida ehtirom va hurmat ko'rsatadi va bursa shahriga kelib ta'lim ishlarini ya'ni dars berish ishlarini davom ettirishlari haqida shu e, narsani taklif qiladi imom jazariy rahmatullohi alayhi ham bo'rsa shahriga kelib ta'limni davom ettiradilar va shu asnosida tarixda bizga ko'pchiligimiz barchaga ma'lum bo'lgan holat o'sha boyazid bilan bizni bobokolonimiz amir temur o'rtasida ma'lum bir sabablarga ko'ra jang bo'lib o'tgan va Bo mana shu jangdan keyin amir temur bobokolonimiz imom jazariy rahmatulloh alayhni tariflarini eshitadilar mana shu tarifda bu zotni juda yam katta olim ekanliklarini e, va o'zini zamonasini eng yutuk olimi va quron ilmlari va sunnat ilmida judayam bir katta ilm salohiyat sohibi ekanliklarini bilgach bu kishini o'zlari bilan samarqand diyoriga olib qaytganlar samarqand diyoriga gel olib kelganlarida şey, o'sha mashhur olimlardan biri toshko'priyzodani kitoblari fi davlati ulama usmaniya nomli kitoblarda keltiriladi juda judayam bir katta bazm tashkil etadi ya'ni ilmiy suhbat ulamolar jamlangan bir juda judayam katta majlis tashkil qiladi amir temur va chap tomonida ayonlarni o'ng tomonida esa ulamolarni o'tirishini buyuradi va shu holatda o'sha uh, davrni eng katta olimlaridan biri said sharif jurjoniy o'sha uh, movoro nahr diyori ya'ni amir temur saltanatni eng katta olimlaridan biri va uh, eng katta shayxul islomlardan biri hisoblanganlar va bu kishidan ham oldinga muhammad ibn jazariyni amir temur oldinga qo'yadi ya'ni u kishidan oldinga qo'yadi va shunda ba'zi bir ayonlarni ichida gap birozgina mulohaza bildiriladiki said sharif jurjoniy juda yam katta olim bo'lsalar nahot u kishidan oldingi muhammad ibn jazariyni oldingi o'tkizdi bu qanday bo'ldi degan ma'noda biroz mulohazali savollar berilganda amir temur nahot men o'sha qur'on va sunnatda bilimdon bo'lgan insonni nahot men oldinga qo'ya olmasam ya'ni o'sha birinchi o'ringa qo'ya qo'yaolmasam degan ma'noda fikr bildiradilar va o'z navbatida o'sha insonlarni bu javob qoniqtiradi ya'ni amir temur bobokolonimiz muhammad ibn jazariy rahmatullohi alayhiga juda judayam katta ehtirom ko'rsatganlar va ilm olish va ilm ta'lim berish borasida juda judayam katta bir imkoniyatlarni yaratib berganlar bu zotni shundan so'ng kesh shahriga hozirgi shahabz shahriga yuboradilar va o'sha yerda ta'limni davom ettiradilar va hattoki bu yerda allamo muhammad ibn jazariy ikki yil mobaynida ta'lim bergan bo'lsalar bu yerda juda yam ko'plab e, tolibiy ilmlar e, katta katta ustozlar katta katta shayxlar bu kishidan judayam qiroat ilmi va qur'on ilmlari borasida ham judayam katta bir e, istifoda qilishadi judayam katta bir foyda olishadi ulardan ma'lum bir e, kishilarni sanab o'tadigan bo'lsak e, o'sha şey abdulqodir ibn tillo Uh, ar rumiy uh, keyingilari hofiz boyazid kishi uchinchilari hofiz o'sha uh, hofiz mahmud muqriiy degan zotlar o'nta qiroatdan uh, ijoza olishgan ya'ni imom jazariy rahmatullohi alayhidan o'n qiroatdan ijoza olib judayam katta bir uh, qur'on ilmlari borasida istifoda olishgan uh, bundan tashqari uh, kesh shahriga o'sha davrda judayam ko'plab ulamolar imom jazariy rahmatullohi alayni sharx sabz diyorida ta'lim berishlarini eshitganlar va dunyoni judayam ko'plab joylaridan sharx sabz diyoriga ta'lim olish uchun kelganlar imom muhammad ibn jazariy rahmatullohi alayh e, bu yerda bo'lgan vaqtlarida judayam ko'plab ulamolarga tolibi ilmlarga darslar berish bilan bir qatorda o'zlarini qiroat ilmiga doir judayam ko'plab asarlarni ta'lif etganlar umumiy olganda ulamolar tabaqot kitoblarini sohiblari tarixchi ulamolarni keltirishlaricha muhammad ibn jazariy hayotlari mobaynida yetmishdan ortiq asarlar yozganlar va ushbu asarlarni eng katta qismi qur'on ilmlari qiroat ilmi tajvid ilmiga oid asarlar bo'lib undan tashqari fihh ilmiga doir hadis ilmiga doir hamda tafsir ilmiga doir judayam ko'plab manbalari bor biz o'sha manbalardan biri qo'limizdagi e, hisnul hasin min kalami sayidil mursalin ya'ni rasuli akram sollallohu alayhi vasallamni ya'ni payg'ambarlarning eng saidini so'zidan olingan mustahkam qo'rg'on deb nomlangan kitob va ushbu kitobni tanishib o'tadigan bo'lsak ushbu kitob haqida to'xtaladigan bo'lsak bu kitobni asosan mazmun mohiyati shundaki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni so'zlaridan alohida ya'ni har kunlik musulmon inson o'qishi lozim bo'lgan o'qishi zarur bo'lgan duolarni va turli xil joylarda aytilinadigan duolarni keltirganlar ya'ni bu kitobda jamlaganlar ya'ni bunda asosan nimalarga e'tibor berganlar musannif rahmatullohu alayh ya'ni muhammad ibn jazariy rahmatullohu alayh bu kitobda asosiy e'tibor bergan jihatlari shundaki <harp> bir ibarada, har bir iborada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan har bir joyda qanday duo qilinadi o'sha duoni har biri ya'ni bir duoni bir necha joyda turli xil shaklda o'qigan bo'lsalar o'shani shu tarzda zikr qilganlar ya'ni misol uchun bir dasturxonda o'qilinadigan duoni uch to'rt sahobiyni uyida turlicha xil o'qilgan bo'lsalar o'shani hammasini zikr qilib o'tganlar yoki bo'lmasa safarga chiqish oldi o'qilinadigan duo safarga chiqish oldi o'qilinadigan duoni ham keltirganlarida rasul akram sallallohu alayhi vassallam e, safarga chiqish asnosida qaysi joyda safarga chiqqan bo'lsalar ya'ni hayotlari mobaynida juda judayam ko'p safar qilganlar va mana shu safarlarga chiqish asnosida har doim har xil duo o'qigan bo'lsalar shuni hammasini ketma ketlikda zikr qilib o'tganlar ya'ni bu esa o'quvchiga e, shunchalik katta ma'lumotni beradiki istifoda oladiki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ya'ni bir kitobda rasuli akram sollallohu alayhi vasallam bir holat borasida qancha necha marotaba duo qilganlar va o'sha duolar qanaqa shaklda kelgan bu narsalarni hammasini olim e, o'zlarini kitoblarida keltirib o'tganlar ushbu kitobda asosan musulmon insonni hayotida duch keladigan ya'ni, yani mehmonga borganda qanaqa duo qilinadi ziyofatga borganda qanday shaklda duo qilinadi janozaga borganda duoda qanday bo'linadi va yosh bolani janozasida qanday duo qilinadi yoki bo'lmasa safar qilganda qanday duolarni qilinadi ya'ni safar asnosida ma'lum bir joylarga borganda ya'ni yuqoriga ko'tarilganda ya'ni tepalikka ko'tarilgan vaqtda qanday duo qilinadi ya'ni pastga tushganda ya'ni tekislik yoki pastlikka tushayotgan paytidagi duolar qanday qilinadi bularni hammasini zikr qilib o'tganlar va undan tashqari eng muhim jihatlari kasalni ziyorat qilish odoblari haqida bemorni ziyorat qilish odoblarida ham judayam ko'plab ma'lumotlarni keltirib o'tganlar hattoki bemorni oldida qanchalik vaqtda bo'lishni ham zikr qilib o'tganlar ya'ni bemorni huzurida judayam ko'p turmaslik balki uni holatiga yaxshi duolar qilib tezda uni oldidan turishlik ya'ni bemorni toliqtirib qo'ymaslik ma'nosida o'zlarini fikrlarini ham berganlar hamda sahobalar hamda ulamolarni so'zlarini ham keltirib o'tganlar kitoblariga e'tibor qaratadigan bo'lsak kitoblarida judayam ko'plab ajoyib bir jihatlarga to'xtalib o'tganlar va mana shu jihatlardan ma'lum bir qismlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak kitoblarida ma'lum bir boshida kirish qismi qilganlar va kirish qismida asosan duoni fazilati duo nima uchun mo'min kishi duo qilishi kerak va duo qilganda banda nima hosil qiladi va mana shu haqida to'xtalib o'tganlar va bu kitobni e, asarni yozilishiga sabab bo'luvchi omillarni ham aytib o'tganlar ya'ni o'sha davrdagi musulmon kishilar duo qilishda işte, ma'lum bir darajada birozgina qiyinchilikka tushayotganlari va hamda o'sha duolarni turli xil duo qilinganda o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni duolariga birozgina xilof qilib kelib qolayotgani yoki insonlar ma'lum bir darajada duo qilib so'rayotgan narsalarida birozgina islom dini ko'rsatmalaridanc chetga chiqib qolayotganliklari ko'ringani uchun ham shu narsalarni muolaja qilish va o'sha narsalarni muammolarni oldini olish ma'nosida bu kitobni ta'lif ya'ni yozganlarini no o'zlari aytib o'tganlar olimni yana mazkur <laughs> kitobda keltirgan foydali bir biz insonlar uchun juda yam foydali bo'lgan bir jihatlaridan biri shundaki mehmondorchilik ya'ni doimo insonlar o'rtasida mehmondorchilik aloqalari juda judayam e, rivoj topgan mehmon bo'lganda qanday duo qilinishi zarurligi haqida ham duolar kelgan ya'ni duolarni keltirib o'tganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam judayam ko'plab sahobalarni uyiga mehmon bo'lib borganlar va ularni uylarida va turlicha duolar qilganlar va musannif rahmatullohi alayhi ham hamasına, kılgeler, mana shu duolarni hammasini hadislarda kelgan duolarni ketma ketlikda zikr qilganlar va mana shulardan biriga to'xtalib o'tadigan bo'lsak shunday deb keltiriladiki ya'ni keltiriladiki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odatlari shunday ediki bir mehmonga borsalar biror bir, bir kishini uyiga borganlarida taomdan so'ng ularni haqqiga duo qilardilar ya'ni musannif rahmatulloh ham aytyaptilarki muhammad ibn jazariy rahmatulloh ham aytyaptilarki taom ahlini ya'ni xonadon sohiblarini haqqiga duo qilinishi zarur nima uchun chunki ular taom berishdi ular bir insonlarga o'sha bir mehmon qilishdi va bularni haqqiga duo qilish duo qilganda ham qanday duo qilinadi desalar ularga rizq qilib bergan narsang borasida ularga baraka bergin deb duo qilish ya'ni o'sha mezbon ahliga mehmonlarni oldiga qo'ygan taomlari va o'sha keltirgan narsalari uchun baraka bergin ya'ni baraka bo'lsa ularni o'ziga ham totli bo'ladi va mehmonlarga ham bu narsa hammaga totli bo'ladi keyin aytyaptilarki fag'firlahum varhamum va ularni rahm qilgin va ularga ularni gunohlarini kechirgin va ularga rahm qilgin ya'ni bu yerda uchta narsa muhim narsa so'ralmoqda taom bergan uy egalarini haqqiga o'sha taom bergan narsalari borasida baraka berishi so'ralmoqda duoda ikkinchisi ularni gunohlarini mag'firat qilgin ya'ni nimani sababidan o'sha musulmon birodarlarni musulmon insonlarni o'zini yaqinlariga taom berganligi va ziyofat berganligi sababidan va uchinchisi rahm qilgin deyilyapti alloh taoloni o'shani rahmati rahm rahmi o'sha bandalarga bo'lsin degan ma'noda duo qilib so'ralinyapti va undan tashqari ya'ni ollohim meni taomlantirgan insonni taomlantirgin va menga sug'organ ya'ni suv tutgan inson va suv bergan insonni suv bilan o'zing ham sug'orgin degan ma'noda duolari bor va mana shu duoni ham keltirganlarda muhammad ibn jazariy quyidagicha sharhlaydilarki bunda ham taom bergan insonni haqqiga duo qilish bor ya'ni eng katta birinchi navbatda lozim bo'ladigan narsa taom bergan insonni haqqiga duo qilish taom bergan insonni haqqiga chiroyli duo qilinganda taom bergan insonni qalbi ham judayam bir ravshan tortadi va bu insonda taom berilgan kishidan rozi bo'ladi va o'zaro do'stona aloqalarni rivoj qaror topishligiga bir sababchi bo'ladigan vosita deb qaralinadi deyaptia bu yerda yana bir muhim bir ishga to'xtalib o'tishimiz mumkinki o'sha ishlardan biri eng muhim ishlardan biri mana shu asarni ya'ni hisnul hasin kitobini qo'lyozma mana shu mazkur qo'lyozma nusxa asosida va uni boshqa dunyo fondlarida saqlanayotgan qo'lyozma nusxalari asosida uni zamonaviy bir nashri shaklga keltirilndi ya'ni xalqimiz uchun bir taqdim qilinadigan zamonaviy shaklga tarjima xalqchil sifatida tarjima qilindi bunga al hisnul hasin deb nom berildi va bu mana shu uh, shaklda chop qilindi va ushbu nashrga asosan judayam uh, ko'plab uh, foydali jamiyatimiz uchun va jamiyatimizdagi mana shu kitobdagi olingan juda yam katta bir istifodalar keltirib o'tilindi va ma'lum bir izohlar berib o'tilindi bu kitobda ham va bunda kirish so'z boshida muhammad ibn jazariyni hayotlaridan u kishini ilmiy faoliyatlari va yozgan asarlari haqida to'xtalib o'tilingan bo'lsa va keyingi satrlarda asosan o'sha duoni birinchi duoni fazilati bilan boshlangan bob bilan boshlangan va umumiy bir xulosa qilgan holatda mazkur kitob xalqimiz uchun juda judayam bir foydali va duo qilishda juda judayam bir katta bir namuna bo'ladigan kitob bo'ladi degan umiddamiz e'tiborlaringiz uchun rahmat